Barchaga salom, Garenia kompaniyasidan 20 A mikrotolqinli pecha. Taqdim etilgan modelning asosiy afzalliklaridan biri 11 ta avtomatik pishirish dasturining mavjudligi bo'lib, ular yoqilganida qurilma quvvat va pishirish vaqtini mustaqil ravishda sozlaydi. Mikrotolqinli pech turi oddiy. Mikrotolqinli pechning boshqaruv turi esa elektron. Eshikni ochish tugma yordamida. Kameraning hajmi 20 litr. Kameraning ichki qoplamasi emal. Quvvat darajalari soni 5 ta. Mikrotolqinli quvvat 800 vatt. Quvvat iste'moli 1280 vatt. Kafolat 1 yil. Ishlab chiqaruvchi mamlakat esa Sloveniya.